Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizani uzoq va yaqindan kuzatib boradigan aka ukalar, mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi Farhod bozoriga keldik. Mana aboylar narxlarini, Xudo xohlasa, aboylar narxlaridan boshlaymiz. Salohiddin aka, aboylar qanchadan bo'ldi? Jitka aboylar. Bizlar aka, Mirza qarab 2 kilolilar aka. 2 kilo, bitta bitta paketga 2 kilo bo'ladi. 2 kiloli aka, 50 sotamiz, ular 48 ming qilib beramiz aka. Aka, bitta ko'ring, Xudo xohlasa, mana shu xalq arzon bo'lsin, siz do'koningiz kelsinda, iloji boricha narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib bering. Qarang, buni 48 dan qilib beramiz, 2 kiloli, yaxshisi. Keyin mana bu yoqqa royalga beramiz. 3 kiloli berma aka bular. Mana bular 3 kilolisi. 3 kiloli royal. Royallik, ha? Sifati birinchi. Sifati yaxshi, ha? Selloza, toza sellozali aka. Ha? 3 kilolisini aka 57 ming qilib beramiz. 57 ming, ha? 57 ming, hamma Weberlardan bor, ranglar hamma katalog ko'rsatish mumkin. Ha, kataloglar bular. Xudo xohlasa, usta akalarimiz ham kelaveradi mana. Do'kon nechinchi do'kon? 37 do'kon. 37-do'kon. Hozir nomerlarni ham qoldirib o'tamiz. Nomerni aytingda. 88lik, 88lik 636, 636 1998. 1998 mana. Mana bitta nomerimizga bo'lamiz. Telefon qilib kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Mana aka, katalogda. Bular abrazistlar bular. Bularni aka 3 kilolilarni 50 ming qilib beramiz aka. 3 kilo 50 mingdan, ha bular. Aka, qayerdiki bular? Bular Toshkent aka hammasi. Toshkentdan, ha, hammasi, ha? Toshkentdan ishlab chiqarish Toshkent. Sifati yaxshi, ha, Xudo xohlasa. Ichkariga ham kiraylik, ichkari. Narxlarini tanishtirib. Mana kraskalar. Hayot kraskalari har xilidan bor, Xudo xohlasa. Aka, bular qancha bo'ldi? 3 kiloliklar? 3 kiloli kraskalar aka Hayotniki 115 ming, 130 ming, 130 ming. 110 ming variantlari bor. Bu mehribonlarchi? Mehribon aka 75 ming so'm. 75 ming, ha? Ha, Mehrijonchi bu? Bular aka 130 ming. Bular 2 litrlimi deyman? Bular 2 kilo 700 ga aka. 2 kilo 700 lik, ha? Hayotli 3 kiloli, ha? 3 kilo. Bular aka laklam deyman. Yo'q, bular poloy kraskalar. Polyo kraska. Bular qanchadan aka? Bular aka 55 ming so'm, 50 ming qilib beramiz aka. Mana arzon bo'lib qoldi aka, kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Telefon nomerlarini qoldirdik. Mana. Arzon joyida. Manimcha, Xudo xohlasa, eng arzon do'konlardan biri shu, mana shu do'kon bo'lsa kerak. Mana kataloglar. Mana. Vadim Vadimulsilar. Fasad. Fasadniki, ha, Vadimulsi. Mana usta akalarimiz kelaveradilar, Xudo xohlasa, mana. Mana hayot emulsiyalar. Aka, bular qancha bo'ldi, buni men aytib ketay. Bular aka 330 ming so'm, 25 kilolik variant. 25 kiloli, 330 ming so'm. Bo'lishimi? Ha, bo'lishi optim narx aka. Optim, optim aytavering. Optim aytavering, ha. Bular qanchadan? Bular 350 ming aka, super mo'yshalar bular. Ha, arzon. Arzon va sifatli. Maksima. Maksimali qanchadan? Maksimum 220, 200 ming qilib beramiz aka. 220 ming. Hayotnikichi 20 kiloli ekan, ha bular. 320 ming bular. Fasad variant. 320 mingdan, ha. Bular ham shunday, ha? Bular aka 240 ming, bu 230 ming, 220 ming qilib beramiz. 240 ming, 230 mingdan, ha. Bularchi aka? Bular fasadlar aka 280, 250 ming qilib beramiz. Fasadli 5 yilgacha 250. garantiyasi bor, sifati yaxshi. Mana aka 5 yilgacha garantiyasi bor, Xudo xohlasa. Bular qanchadan aka? 20 kiloli 180 ming, bu 150 ming. 180 ming, 150 ming so'm mana aka. 20 kiloli. 20 kiloli, 20 litrliklar, Xudo xohlasa. Bular abrazistlar. Bu travertin. Travertinlar qanchadan bo'lyapti? Travertin aka 160 ming, 130, 120 ming variantlarimiz bor. Mana xohlagan rangingizdan tanlab olishingiz mumkin. Tiyagalar qanchadan aka? Tiyagalar 10 ming, 9 ming har xil tanlashga qarab bular aka. Ha, shu Shpaklovkalarni ko'rsataman. Shpaklovka. Shpaklovkalar bor ekan. Mana bu ham bor. Bular qanchadan aka? Shpaklovkalar mana finish varianti, finish. Ha. Yashilmi? Yashil, ha? Birinchilikda turgan. Birinchilikda, ha. 25 bularni optim narxi. Optim, ha. Ma'lum narxi 48, 45 sotamiz, 40 ming qilib beramiz. Yashilda, ha? Yashil optim narxlarda. Aha. Bu Mana buchi Shpaklovka. Ko'ki? Bu ham 25 ming so'm. 25 mingdan ha. Star Max bu Rodman aka. Rodman aka 38 35 mingga beramiz. Mana bular. Bular Rodman 25 kiloli. Leron shpaklovka mana bunisi. Bu ha, Leron ha. Buni qancha aka bo'lishi? 40 ming qilib beramiz. 40 mingdan qilib berasiz ha? Keyin mana arzon Rodmanlarimiz. Eh, mana arzon arzon joyga kelaman desanglar, 25 mingdan qilib beramiz. mana 25 mingdan xudo xohlasa Farhod Kafil bozori. kelamiz bu aka, kafil kelinglar. Mana bu kafil kelinglar mana bu yonda turganlar bu aka. Mana, mana. Kafil kelinglar. Mana bular kafil kilinglar. Bular 28 25 mingdan qilib beramiz. 25 mingdan qilib Leron beradi. Rodmanlarimiz bor aka, 45 ming so'mdan qilib beramiz. Bular 45 mingdan ha. Granit kafil kelimiz bor aka, Tojikiston sifati yaxshi. Mana bu. Suylaymiz aka. Bu qanchadan? Buni 30 mingdan qilib beramiz. Mana aka. Eleron, Kinaf Rodman, Kinay Rodmanlarimiz ham bor. Mana, Xudo xohlasa Ibrohim bozorchi nomidan kelsa kelishtirib yuraverasiz yana. ha? Iloji boricha yana ozmi qilib beramiz. Nasib xudo xohlasa. Aka Qarshi shahri nechiya? Mana shu Qarshi shahri dastlabki xizmati bormi yo'qmi? Ularni yo'lga qo'yib Ko'proq beramiz. olishsa, Ko'proq olsa, ko'proq olishsa kelib kelib olishsa ko'proq bo'lsa, ha? Dastlabki qilib beramiz. Nasib. Gipsakardon rekalarimiz ham bor. Mana ko'rsatib o'taylik. Mana gipsakardonlar bor ekan. Mana gipsakardon, stena, patologiyasi, arzon variant, qimmat variantlari hammasidan bor. Rekalarimiz ham bor. Narxlarni bitta aytib o'tib ketaylik. Bular qanchadan? Gipsakardon bu kinaf, kina aka Kinaf. 50 ming qilib beramiz aka bularni. 50 ming. Kinaf, ha, chesta. Bular ham shunday ha? Ular водосточница aka 78 ming qilib beramiz. Stena o'yini. Ha, ha, devorniki. Ha, Patologiyasini 75 ming qilib beramiz aka. Buchi? Bular stena aka, stena 12,5 lik oddiy varianti. Bu aka buni 60 ming, 58 dan qilib beramiz aka. 58 mingdan ha? Rekalarimiz bor aka. Mana 3 ga 4 fabrikli rekalar aka. Ha, rekalar. 6,5 minglik bor aka, buni 7 minglik bor aka. 6,5 minglik qaysi, 7 minglik qaysi aka? Mana Buni aka 3 ga 4 hozir fabrikli varianti bor aka. Buni Ha. 7 ming sotyapmiz, 6,8 dan qilib beramiz. Keyin 6,5 minglik variantimiz ham bor. Undan ham bor, 6,5 ming variantdan ham bor ha? Undan ham bor aka. O'zim boshqa sherigim boshqa variantimiz ham bor. Keyin profil, samares, qolgan hamma narsalardan ham bor aka. O'shalarni bitta ko'rsatib o'taylik. Keling aka. Hozir ichkari do'konga yana bor ekan mana aka. Akam keling. Mixla qanchadan bo'lyapti? Mixlarga 15 ming so'm keladi. Ha. Katta mixla ha bular. Mana aka, katta mixla 15 mingdan. 120 lik ha bular. 100 buchi? Bular 100 liklar ha shekilli. 100 liklar 15 mingdan ha. Mana aka, Salomiddin aka. Klientlar kelib qoldi mana aka. Bular 15, hammasi 15 mingdan ha? Bular 13 mingdan qilib beramiz hammasini aka. Bo'lish ha? Dubl gazlar 35 mingdan qilib beramiz. Mana aka, 35 ming. Mehmashtika hammasi mehmashtika. Arzon qoldi mana. Buni profildan ko'rsatamiz. Kim oladi? Bitta mana shularni ham bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Bo'laklar 3 metrlik idealniki 6,5 mingdan qilib beramiz aka bular. Отделчик usta akalarimiz ham bor. Tiyaga mana bu tiyagalarni 24 mingdan qilib beramiz aka. Mana tiyaga. Aka layklarni ayamanglar, xudo xohlasa. Akalar, mana akalar, layklarni gumlatib bosaveringlar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, kuzatib boraveramiz. Obuna bo'lib qo'ysanglar. Profillar, gipsakardon profillari 14 mingdan boshlanadi aka, to 25 minggacha qalin profillarimiz bor. Gipsakardon profillar ha? Ha, profil qalin, yuqori hamma variantidan bor aka. Bular qanchadan mana bular? Bular aka 14, 11 ming so'mdan qilib beramiz aka, qalin 0.4 ini. Qalin 0.4ni Ha, 0.4 11 mingdan. 11 ming so'mdan qilib beramiz aka. Bularichi? Bular 16 ming so'mdan boshlanadi aka, qalinlari Ha? 20 minggacha qilib beramiz aka. 20 minggacha. 16 mingdan. Ha, arzon bo'lib qoldi, xudo xohlasa. Rossiyskiy tiyagalarimiz bor aka. Tiyaga. Veblarimiz ko'p, yana yangi yuklar kelgan. Kelishaveradi. Bular 12 ming, 10 ming, 8 minggacha bor aka. Rossiyskiy 12 ming, 10 ming, 8 minggacha tanlab, Tanlab narxiga bemalol qarab olish mumkin. ko'rish mumkin. Bular qanchadan aka mana bular? Bular aka metri 4,5 mingdan qilib beramiz aka. Mana aka arzon bo'lib qoldi, 4,5 ming. 5lik qalini. Nasib bo'lsa kelaverasizlar akalar, mana aka 37 do'kon. 37 do'kon, xudo xohlasa obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar layklarni bosib 100% Uringlar. stroyka materiali shu yerdan bitib ketadi. Nasib xudo xohlasa mana 100% akalar nima qilyaptilar, taxlab beradilar, kelaverasizlar nasib.